Çoğun kılınlar, insanlardan ihtiyat kılınlar, kanunlu boysununlar. Hatırcam boğan, biz ballarını bek bu kadar hoşumuz. Sen intikamını alımız. Kadirli dostum. Hatırcam yatqan, ballarını obdan terbiyeleyimiz. Sendek bahadır, akıllı qıp yetiştirimiz. Elveda dostum. Çoğun gücünü alımız. Çoğun gücünü alımız. Emdi toluk qutulduq. Xalqımızda qılalayımız. Şir padişanı insanlar edvi tuttu. Onun ballarını dostlar bakıdığan bottu. Rasma? Siz benim anlap etmem, olacağını ecib atıdı. Derhal ulağı emdi özünüzden padişah boğalığınızda eğitim. Şir padişah bizden ayrılgan bolsumu, biz düşkünleşmesligimiz gerek. Onun üç balısının turmuşunu orlaştırış için bu yığını çağırdık. Onun ballarını kim terbiyeleydi? Muş doğruluk sözlü şeyli. Bu pek addık o. Menacəsinin ciyan kızın balı terbiyeleşkin mahir. Sen bu ballarını bir odan katarga koşup aldın. Baronun digini toğra. Onun üstüge ciyan kızının balları ula bilen tandim etlik. Biz mu terbiyeleşki yardım işimiz. Toğra, hemmemiz öz tecrübelerimizle ulağı öğütümüz. Eğer koşulsan ula ciyan kızının öyle durursun. Bu sen için şeref, ciyan kızım. Çağmamdan yetiştirişimi. Şile, şirine üç balısma devat attılar. Bir
Çoqum sen baqış ketibdi. O jiroqqa ketmadi, bir yerda uxlab qolgandi haqqacha. Ha? Chapsaz deli. Simba! Simba! Yo'lbars silikonni qo'li tushib qolmasin. Simba! Bak bu ansirab ketmanglar. O jiroqqa ketmaydi. Qo'siq olsa qaytib keladi. Qog'idan so'rab boqayli. Rajim uni ko'rdingmi? Yo'q! Oldi tarafga berib boqayli. Ajab ansirabdi. Ishkonglar oyoqqa beringlar. Simba! Yo'q. Bu yo'lbars tutadigan to'zaq. Simba! Anladingmi? U uyg'onslar to'zaq tushib ketadi. Bir amal qilib uni olib ketaylik. Bakira sarang bo'pti. Podshoning o'g'lining xatarga yo'liqqanligini ko'rib, aqlidan ezibdi. Bo'ldi. Uningdan appo so'ray. U sarang bo'lmabdi. Biroq bayrastili sarang o'xshab qoldi. Biz insonlarning to'ziqidan yana bir qatim qutuldik. Simba qutuldi. U sarang emaskan, ishonishga arziydi ekan. Ras shundoq ekan, yana birday uningdan appo so'rsam bo'g'idek. Ras. To'g'ri. Qoplan bayqimgan bo'lsa, Simba muddatsini yeniga ketar ekan. O shundoq tatlı uxlab ketibdi. Uyg'otish tasga tushadigan bo'ldi. Yordam lozimmi? Uni uyg'otishga amalim bor. O'rnib boqqan, ehtiyot qil. U bek kichik. Bak yaxshi oldu. Sen oxiri xatardan qutulding Simba. Bu yoqda xatarli ish oldu. Ilmi ta'lim bor ekan. Qoplan bilan pilg'i rahmat et, seni shula qutuldirdi. Ha? Aya qara. Bu to'zaq bek xatarlik. İnsanlar bizni tutquli qurgan, tushundingmi? Taxas bo'l, o'rmonliqning hamma yerida to'zaq bor. Dadam o'lib ketdi. Nima deding? Dadam o'lib ketdimi? Shunda. Dadam o'lib ketdimi? Yig'lama balam, bundan keyin sen bizni uyda tursan, men seni boqaman, ha? Yig'lama. Shunda Simba. Yo'q. Dada! Jimroq to'ngla, ularning nima deyishayotganini anglayapmidi? Alileri Şir Padşah ölgenden keyin özleri ormanlıqның şahi bo'lib qoldilar. Sili ulug', qudratli, kelishgan. Silni hergiz aldamayman. Dunyoda siliga yetadigan güzel hayvan ya. Bo'li, gap qilishma. Bu yerda men xo'jayi. Agar bo'ysunmasan, qandoq oqibatga qoldiganligini bilasan. Men bak rahimsiz. Bo'ldi, gap qilishma. Sirtlan. Bo'lmasa dastlab mejig'ingni chiqarib ketaman. Bana işleri ağır son alileri. Ala. Benimki, qaytirib benimki. Buyruqlarımı kütüvatman alileri. Tushungan bo'lsang yaxshi. Podshoh Shirning 3 bolasini o'ldirib Albatta, buyruqlarına boysunishim kerak, ama o üçünü hemmeyle qo'davasa. O senin işin. Amal qilib ularni o'ltasan bo'ldi. Hop alileri. Biz hazırlı barayli alileri qandaq? Beringlar, yana nima qarab turibsan? U o'rmon shoyi bo'lib qolsa, taxas bo'lmasak bo'lmaydi. Bo'ldi Simba, ko'nglingni buzma, g'ayratli bo'l. Seni tushunaman. Men sana o'xshash, mening ota-onamni insonlar o'ldirib atgan. Biz otdan yashab cho'ng bo'lsaqla intiqom olalaymiz. Ota-onamiz uchun intiqom olamizmi? Ha, shundoq.
Nim deyishyapsizlar? Sizlar intiqom olmoqchimi? Sizlar qanday intiqom olishni bilishinglar kerak. Aql parasatga tayanmay, qalaymiqon so'zlab, qaramlik qilib, yosh to'kish bilan intiqom olib bo'lmaydi. Uqdinglarmi? O bak qerib ketdi. Haq ta'lim berishga shundoq amroq yana kelib to'la gap qiladi. Bak ko'p gapiga quloq solma, ha? Maqul uqdim. Xo'sh. Taqas bo'l. Herib ketdim. Sen ba? Mana men. Menmi bak? Yaxshi, balalarım. Endi uxlanglar, ha? Herib ketdim. Shundoq uyqum kelib ketdi. Talashmanglar, balalarım. Sen uxlanglar. Mening desam, talada uxlashga amroq-ku, ha? Shundaqmi? Uxlashqa? Bak obdan o'ynayaptimi? Uyqum kelmadi. Meningmi kelmadi. To'g'ri, talada uxlayli. Ota-onam o'lib ketgandan beri mustaqil yashashga tirishyapman. Seni düşünüme. Mening Binbo bilan talada yetishimga qo'shilamsiz. Ma'qul. Men seni qo'g'dayman. Beri ona sen bilan talada yetishimga qo'shildi. Bo'ptimi? Bo'pti. Ular o'zlarini ko'rsatmoqchi. Ular yana bir qarab olay. Talada yotganini serkin ko'rib qolsa, ish chataq kirib ketaylik. Nima? Sen aramag. Erib ketdim. Bugun akşam ularni men qo'g'day. Ma'qul emisa, men uxlay. Endi men sizlarga kitob o'qib beray. Nish yo'qliq bova, hikoya aytib bering, ha? Bizga nimishqa kitob o'qib bersiz? Men sizlarga keyingi yo'lni ko'rishni, dunyoni tanishni o'rgataman. Sizlar o'rganib, bilim egilishinglar kerak. Buni esinglarda chin tutinglar. U har kuni shundoq demdi. Shundoq, ularning hammasi tirishib bilim egilanglar, turmush o'rganinglar deydi. Ay qara, ular texnik uxlayapti. Chapsan uyg'otayli. Bimbo! Uyg'onmaydi-ku. Yana bir to'g'layli. Bimbo! Yeniq borayli. Yeniq borayli. Hay! Bimbo! Qo'qsalarda shirni uyg'otishib betilgan kim? Ajab yamangilar, sizlarni yeb kuchlik bo'lsin deb daraxt yaproqqa keldim. Sen har kuni yeyishing kerak. Chapsa ye. Men ye. Biroq men degan shir yaproq ye deysan-ku. Bilishing kerakki, men toshqon yeyishga amroq. Toshqon yeyisi kuchlik bog'lib olmaydi. Men sana o'simlikning go'shtga o'xshashli oziqlik bo'lganligini ko'rsatib qo'yaman. Men buni yeb boqmagan tursam. Yeb baqqan nashtada mushni yesang bek yaxshi bo'ladi. Biz har kuni sizlarga o'simlik akab beramiz. Nima akab beramiz? To'liqdan akininglar. Xo'sh. Ular odamni bezar qiladi. Endi bundoq atgan kelib olmanglar. Xayr, xo'sh do'stlar. Xo'sh. Ulardan shundoq seyrikdin. Ay, yigitlar, quloq selinglar. Uxlashdan burun men sizlarga o'rmon tasvirlangan bu kitobni beraman. Obdan o'rganinglar. Tutinglar. Oqshimi yana o'qiymiz. Vaqt to'shdi. Uxlanglar. Bo'ldi. Kashti so'zlashayli bolalarım. Shunaq bo'lsin. Xo'sh. Tez bo'l Simba. Ishkilanma. Nega boramiz? Obdan yerga boramiz. Bo'lashdik. Mening shundoq ushqim bor, o'gitib qo'yamsan. Sen uçanmaysa bek ig'ir qon
Simba o. O suda mıngıp yürüydü o. Bu mümkün mü? Bu suda kandak mı alaydı? Gayret işi bu. Şunu deyme. Bunu derhal yolas ayılırım. Ma'lum kılay. Ulağa kara. Ulağa. Bimbo bilen. Simba o. Yolvas alilir okusa hap buludu. Sen tiyakçı Simba'nı yoktamapsan o. Kara. Ula suda mıngıp yürüydü o. Kara. Hata köp kamagan değil mi? Hata kömüdün, hata kömüdün. Emiz ben derhal alileri haber kılay. Onlar Ben var hemen Toyca. tokta. Ben bu işini alileri haber kılsam bana bir parça göç inam kılışmam ki. Alileri. Qanday xabar hep geldim. Alileri, neme işlerini uqanmadık. Maymun işimiz enak gördük. Simba bilen Bimbo suda menip sürüydü. Bedelleri öyle olmadı, ha? Kalva, meni qo'rqitmoqchimsan? Yo'q. Seni o'ldirib etmaydigan bo'lsam. Nima bo'ldi? Oy, ko'zingni och. Mushuq keldi. O'zingni mushuq ol. Ma, sana birini berey. Ol. Men adovat tutmayman. Bu assangmi yeydigan narsa beraman. Ha? Rahmat alileri. Yeb bo'lgan bo'lsang bu yoqqa qara. Haqiqiy ahvolni da. So'zla. Men po'atmadim. Bimbo bilan Simba asla ko'lda menip sürüydü. Mumkin emas. Har qanday hayvon suv ustida mang'amaydi. To'g'ri, biroq men ko'rdim, maymunlarni ko'rdi, hammasi ko'rdi. Biroq bu ishning cho'qin bir sababi bor. Sen aniqlab kel. Men sababini deb bo'lgan. Shunisi siz meni kalva deb tillab ketdingiz emasmi? Kalva. Oldu. Bir kulağını tutup gel. Üzüge digizime. Lan, çapsan bu. Lan. Bo'ldi. Bugun meshagichi bo'lsin. Endi ati o'ynaylik, ha? Kimsa hakkı, men ama so'zlashni o'rgangim botdi. O'rgatib qo'yamsiz. Mumkin emas. Nemishqa? Sen shirmo. Ha. Emisa sen tug'ilishingdilla suvda uzanmaysan, quruqlikda yashaysan. Uqdingmi? Shu emasmi? Qo'shiqchi qo'lay, rahmat. Xo'sh. Xo'sh. At ko'rishaylik, xo'sh. Xo'sh. Ula geldi. Eğer kaçırıp koysam göç yemeymen tek cezağı tatilimen. To'xta. Ula kaçtı. Ay, vay işit. Atla. Diqqatli to'zaqida suvma, ha? Qandoq nima bu? Tinivo beshi yo'q. Ba, kaynigra kiyinib qara. Sirapa o'rmonliqdagi eng egiz hayvon. U bek muloyim. Qara, beshini ko'tarmaymi? Yiroqni ko'ralaydi. Shundoqkan, beshi daraxtini egizgan. Yaxshimisizlar bolalarım? Sizlarni burunli ko'rgandim. Sen Simbami? Men ama boynim uzun bo'z bo'pti. Amis chiqa. Ma'qul. Chilta. Ishi qilib ketadigan bo'ldim. Xafa bolam. Sen kichik bo'lsangmi jur'atlikkansan. Simbaning bu yerga tunji qitim kelishi, u uygundigan narsalar jiq,
Bugün onu dostlarımga tanıştırgılı ekegendim. Bundan keyin texmi batır olup ketadi. Bu faqat vaqt meselesi. To'g'ri, deganing to'g'ri. Biroq darhol bu yer apanglarning yana qaytib ketinglar. Ular sizlarni izlayotdi. Şenozga kelishimni xohlamsiz? Simba, chapsanman. Kelgan bo'lsa kelaver. Chiqinglar, qaytib ketinglar, ha? Tez. Binbo, nega vardinglar? Bek ansirab taraf-tarafni izladim. Bilishinglar kerakki, kichiklar jiroq yerga bosib bo'lmaydi. Timsoqning dumbisida o'ynadik. Qandoq gap bu? Ular so'zlanmaydi. Agar so'zlashsa unda qoladi. Suv bilan to'shidi. Kulgidek nemisi bor? Timsoq ati o'gitib qo'ydigan bo'ldi. So'yizishda o'gini oldigan bo'lsam, sizlarni men zolim qilaman. G'alva qilmanglar. Men xafa bo'laman. Sizlarning urushinglarni yoqtirmayman. Jim bo'p, uvanglar kirib ketinglar. Endi tamoq yeymiz. Tamoq yeb bo'p, yugurish musobaqasi qilamiz. O'yin o'ynaymiz. Ha? Nim bo'lding sen ba? Xafa ko'rinsan-ku. Dodam esim kelib qoldi. Ko'nglingni yerim qilma. Kirib tamog'ingni ye. Endi yaxshi bo'ldi, ha? Hammanglar yuvash, gap anglaysizlar. Bo'ldi, kirib ketinglar. Avval tamoq ye. Bo'lmasa ular yeb bo'ladi. Sana qanmaydi. Sen qandaq chog'da qandaq ish qilishni o'rganib olishing kerak. Men mani yeyman. To'xtagana? Bu uchini yaxshi tarbiyalanmay qolamanmikin deb ansirayman. Ular kuchlik ham aql farosatlik bo'la olsa, ondan yashay oladi. Men chamimni yetishtirishman, chunki men ularning dadisini hurmatlaydim. U ulug', botir, fazilatli podshoh edi. Chester, balam. Meni, balalarımni padişah qutuldurup algan. Sinba bilan ikki inisi yangi oilaga a'zo bo'ldi. Sinba yana Binbo ismli do'st topdi. Binboning yordami bilan Sinba o'rmonlikdagi nurg'un maxfiyatliklarni bayqadi. Padişah shirning do'stlari uning bolalarini beqishga ma'qul bo'lgan. Ammo qandoq qilganda ularni dadisidek aqlliq, kuchlik, botir qilib tarbiyaligili bo'ladi. Buni keyingi qismdan ko'ringlar.